Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va tasodifiy tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlang. Har qanday fikr va mulohazalaringiz, savol va takliflaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Biz albatta iloji boricha barchasiga javob yozishga harakat qilamiz. Qanunda biz videolarimizni boshladik. Adham ismining ma'nosi, ism ma'nosi, o'ta chopqir, noyob, qora to'riq ot, chayir, sho'x, shuningdek katta qora xoli bor bolaga beriladigan ism. Bu ism sohiblaridan biri Adham Rahmat, o'zbek yozuvchisi hisoblanadi. E'tiborlar uchun kattakon rahmat, xayr, sog' salomat bo'ling.